Hazrat Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan Hazrat Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet kılgan hadis var. Peygamber aleyhissalatu vesselam ne dediler? Ala uhbirukum bi hayril bariye. Ben sizlerge en yakşı halayıkını, haberini vereyim mi? Ular ha ya Resulullah deyişken de Resulullah ne dediler? Raculun ahaza bi inani farasihi fi sabilillah. Bir kişi Allah'ın yolunda otunun yüganını üşlegen kişi. Kullama kanat hay'at istava aleyh. Her sefer o ot hay'at yani bir cüşüp ketse, bir hirsi oşup ketse, kıyçu solsa istava aleyh. Onu tıhtatadı. Onu da tik turadı. Haliga odam. Ala uhbirukum bi khayril bariyye. Yana Resulullah ettiler. Ey siz ogoh bo'ling sizlarga yana bariyye, ya'ni o'sha xaloyiqni eng yaxshisini xabarini beraymi deganlarda ular nima dedi? Bala ya Resulullah. Ha ayting ya Resulullah deyishdi. Shunda Resulullah ikinci sifatini keltirdilar. Rajulun fi sullati min ghanami. Bir tuda qo'ylarning orasida yurgan odam. Yuqimus sola va yutiz zaka. U yerda namoz o'qiydi va zakotini beradi. Ogoh bo'ling sizlarga xaloyiqning eng yomonini aytaymi deganlarda ayting yo Rasululloh deyishdi. Shunda Rasululloh nima dedilar? Allazi yas'alu billah va la yu'ti bihi. Allohdan so'raydi-yu Allohning yo'liga hech narsa bermaydigan kishi dedilar. Demak, birinchi ko'rinishda nima dedilar? Allohning yo'lida otini yuganlab otini yürütüp her sefer o ot kişnab özünden ketkende haligi qiyçi usolganda haligi erkek onun üstüde mahkam turadı. Otni bilasa bir haligi kişnasa yo bir zavqı ortsa haligi sakraydı bir öründe. Bir joyda sakrayveradi, sakrayveradi. Sal qolsa egasini olib tashlaydi. Ana o'shanda ot yovoyilashib qolgan bir paytda, o'zidan bir ketgan bir paytda yoki hirsi oshib ketgan paytda erkak uning ustida minib olishligi deyaptilar. Bu nimaga dalolat qilyapti bu hadis? Bu o'sha kishining nafsiga dalolat qilyapti. Ot bu yerda kishining nafsi. Nafs shunday bir payt keladiki, nafs xuddi otga o'xshab tipirchilaydi, egasini halokatga tashlash arafasida bo'lib qoladi. Bu hamma insonda bo'ladi. Manda ham bo'ladi, sizda ham bo'ladi, katta-katta kishilarda ham bo'ladi, kichik-kichik kishilarda ham bo'ladi. Ana o'sha payt inson aqlini yig'ib otida mahkam tursa, ya'ni nafsida mahkam tursa, hum khayrul bariyya bo'ladi deyaptilar. Bu o'sha paytda aqlni nafs ustidan g'olib kelishligi haqida Rasululloh bir chiroyli bir zarbul masal bilan tushuntiryaptilar. Ikkinchi holatini qarang. Bir odam bir tuda quyning orasida turadi-yu namoz o'qiydi va zakot beradi. Bu degani kishi dunyo ichida sho'ng'ib yurgan paytda ham namozini va zakotini esdan chiqarmaydi. Ya'ni qanchalik dunyo ichida dunyoda botib yurmasin, u Robbisini esdan chiqarmaydi va unga berilgan rizqdan albatta sadaqa ehsonlar berib turadi. Ya'ni hech bu narsadan chekinmaydi. Lekin unga vasvasalar bo'ladi, unga og'irchiliklar bo'ladi, unga hujumlar bo'ladi va bu hujumlardan u doimo sog' salomat chiqib, o'zini xayolini, fikrini Allohning roziligiga sarflaydi. Ana o'sha xayrul bariyya dedilar Rasululloh. Demak, bariya ya'ni xaloyiqning eng yaxshisi dedilar. Endi xuddi shu narsaning teskarisi kim deyaptilar? Allazi yas'al billah va la yu'ti bihi. Allohdan so'raydi-yu Allohning yo'liga bermaydigan kishi. Ya'ni har birimiz bilamiz Allohdan so'rashlikni. Hattoinki manaman degan o'sha nifoqi bor bo'lgan odam ham xudo deydi qalbida. O'tirib olib bir og'ir mushkul holatga tushsa xudo deydi. O'sha payt xudo beradi, xudo deb so'raganligi uchun xudo unga beradi, berishga. Va lekin u endi berishlikda baxillik qiladi. Bu ham o'sha nafsiga ergashlik haqida Rasululloh aytayaptilar.
Bu o'sha katta jihodlardan bu. Ya'ni nafsini tarbiya qilishlik masalasi haqida Rasululloh alohida urg'u beryaptilar. Bu katta tarbiya va bu katta maktab. Bu institutda o'qiyotgan ilmimiz bu kichik ilm bu. O'zimiz bilan oladigan, o'zimiz bilan qiladigan kurashlar, o'zimiz bilan bo'ladigan tarbiyalar ana o'sha katta maktab.